telefonlarda behayo filmlarni ko'rishi natijasida sochlarda ko'proq kuzatilmoqda pauza qilb turan tepakanlik nima sababdan kelib chiqadi sakrab sakrab ochilib borishi va tepa sohada umuman soch qolmasligi bilan namoyon bo'ladi aynan hammada deyarli bu holat kuzatiladi assalomu alaykum hurmatli obunachilar sizlarga bugungi berib o'tadigan mavzuyim eng aktual mavzulardan biri ya'ni androgen alopetsiya soddaroq tushuntiradigan bo'lsam tepakallik nega yoshlarda ko'proq kuzatilmoqda sababini aytib o'tishdan avval androgen alopetsiya, ya'ni tepakallik nima sababdan kelib chiqadi avval shu haqida ozgina ma'lumot berib o'taman Androgen alopetsiya bu o'z nomi bilan nasldan naslga o'tuvchi soch to'kilishi hisoblanadi buni boshlanish belgilari aynan peshona soha yoki o'rama tepa sohada sochlarni sekin sekin seyraklashib ochilib borishi va tepa sohada umuman soch qolmasligi bilan namoyon bo'ladi endi kelib chiqishi aytaylik yetmish foiz ona tomonidan yigirma foiz ota tomonidan va o'n foiz o'z o'zidan uz paydo bo'lish ehtimoli bor aytaylik ko'p hollarda o'sha tog'a tomonda ko'proq tepakallik kuzatilsa osha jiyanlarida aynan shu holat qaytalanish ehtimoli bor bu ham hammada emas sakrab sakrab yoki uchta farzanddan bittasida yoki ikkitasida yoki uchalasida ham kuzatilishi mumkin buni sababi aynan genetika testosteron garmoni bor ya'ni erkaklik garmoni bu ayollarda ham bo'ladi erkaklarda ham bo'ladi aytganimki ayollarda ham androgapt kuzatiladi tepakallik faqat aynan tepa soha umuman soch to'kilib ketmaydi ochilib qolmaydi faqatgina tepa sohani seriyalashishi bilan namoyon bo'ladi aytib o'tganimdek o'sha testosteron garmoni a, balog'at yoshiga yetish davridan ishlab chiqarishni boshlaydi va ikkilamchi jinsiy belgilar rivojlanishini keltirib chiqaradi aynan shu paytda o'sha genetika soch piyozchalarida o'sha testesteronga nisbatan judayam kuchli sezgir qilib joylashgan bo'ladi aynan tepa sohada peshona va tepa sohada testosteron o'sha qonda aylanishni boshladimi aynan shu testosteronga nisbatan soch piyozchalari reaksiya qilib qon tomirlar torayadi soch folikulalaridagi o'sha hujayralar bo'linib ko'payuvchi hujayralar sekin sekin o'lishni boshlaydi bo'linib ko'payishi ham sekin sekin to'xtab boradi shuni hisobiga aynan tepadagi sochlar bora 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 sekin sekin to'kilib to'kilib tuksimon bo'lib qoladi ya'ni juda ham jonsiz bo'lib qoladi avvallari bu holat o'sha ota bobolarimizda qirq ellik yoshdan boshlangan hozirda bu holat o'n besh yosh yaş, yigirma yoshli bolalar va qizlarda ko'proq uchramoqda bunga sabab birinchi sabab bu akseleratsiya ya'ni soddaroq tushuntirsam tezlashish sanaladi bu nima degani bu aytaylik bitta soch to'kilishi emas boshqa infark insult o'sha qandli diabet va boshqa kasalliklar ham yosharmoqda oldin qirq ellik yoshda uchragan kasalliklar hozir o'ttiz o'ttiz besh yosh kerak bo'lsa yigirma besh yoshdan boshlanmoqda endi nimani hisobiga bo'ladi hozirgi davrda testosteron ishlab ketishiga asosiy sabab bu o'sha internet ya'ni telefonlarni juda ham ommalashib ketganligi ya'ni, yani insonlarda o'sha erta da bolalik davrida bolalarda o'n besh yosh yigirma yosh aynan shu telefonlarda behayo filmlarni ko'rishi natijasida ularda testosteron tezroq keragidan ortiqcha ishlab ketishni boshlaydi va bu davrda o'sha testosteronlar qonda juda ham ko'p ajraladi shuni hisobiga soch aynan tepa sohasidagi sochlar piyozchalari o'sha testosteronga juda ham sezgir bo'lib aktiv to'kilishni boshlaydi shuni hisobiga erta balog'at yoshidan sochlar to'kilishi kuchayib ketishi mumkin albatta bu hammada mana shunday bo'ladi demoqchi emasman Uh, kimdadir o'sha uh, uh, garmonlar tezroq shundoq ham uh, ishlab ketishi mumkin kimdadir uh, sekinroq holat misol kimdadir o'ttiz yoshdan kimdadir o'n besh yosh kimdadir yigirma yoshdan boshlanadi aytmoqchi uh, bo'lganimki noto'g'ri sure, uh, not uh, tushunmaysizlar ko'pincha bo'ladigan holat aynan shu holatga uh, borib taqaladi ya'ni ko'pchilik aytadi aynan uylansang bu holat o'tib ketadi uh, ya'ni soch to'kilishi to'xtaydi deyiladi bu hol bu uh, gapga qo'shilmayman sababi o'sha garmonlar qonda aylanib yuribdi uylangandan keyin ham hudi o'sha garmonlar baribir qonda aylanib yuradi shuni hisobiga baribir soch to'kilishi bo'laveradi hech qanday o'zgarish bo'lmaydi bu, albatta bundan tashqari yana qo'shimcha faktorlar bor a, bular juda judayam kuchli bir stresslar doimiy stresslar hozirgi kunda aynan hammada deyarli bu holat kuzatiladi i ichki organdagi o'zgarishlar ko'proq o'sha buqog'imizdagi o'zgarishlar ham o'sha soch to'kilishini kuchaytiruvchi omil hisoblanishi mumkin siz bilan men trixolig qobilov jalidin bo'ldi o'zingizni ehtiyot qiling sochingiz uchun biz qayg'uramiz sog' salomat bo'ling